O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati, Toshkent temir yo'l muhandislari instituti, qurilish fakulteti, ko'priklar va tonnellar kafedrasi, fan, gruntlar mexanikasi, zamin va poydevorlar. Fanning dolzarbligi va oliy kasbiy ta'limdagi o'rni. Ushbu fan talabalarni gruntlar mexanikasining inshootlar qurilishidagi mohiyatini, uning maqsadi va vazifalari, bino va inshootlar tomonidan ta'sir etayotgan yuklar ostida gruntli asosning deformatsiyasi, ustuvorligi va mustahkamligi, gruntlarning mexanik va fizik xususiyatlari, ularning qurilish tasnifi, yuk ko'tarish qobiliyatini baholash usullari va poydevorlar bilan o'zaro ta'siri, turli muhandis geologik sharoitlarni nazarda tutib hisoblash masalalari, zamin va poydevorlarni turlari, iqtisodiy jihatdan samarali va texnik jihatdan asoslangan zamin va poydevorlar qurilmalari, zamin va poydevorlarni loyihalash masalalari va shu kabi mavzular uzviylik va uzluksizlik nuqtai nazardan mantiqiy ketma-ketlikda zarur bo'lgan nazariy va amaliy bilimlar bilan qurollantiradi. Gruntlar mexanikasi zamin va poydevorlar fani mutaxassislik fanlar blogiga kiritilgan kurs hisoblanib, 2-chi va 3-chi kurs qurilish sohasi bakalavriat yo'nalishlarida o'qitilishi maqsadga muvofiqdir. Mazkur fanni chuqur o'rganish tegishli sohalar muammolarni hal qilishda muhim rol o'ynaydi. Fanning maqsadi va vazifalari. Fanning maqsadi talabalarda qurilishda asos bo'lib xizmat qiladigan grunt turlari, zamin zo'riqishi va cho'kishi, uning mustahkamligi va turg'unligini hisoblash asoslari bo'yicha nazariy va amaliy bilimlarni shakllantirishdan iboratdir. Fanning vazifasi uni o'rganuvchilarga bino va inshootlar tomonidan ta'sir etayotgan yuklar ostida gruntli asosning deformatsiyasi, ustuvorligi va mustahkamligi, gruntlarning mexanik va fizik xususiyatlari, ularning qurilish tasnifi, yuk ko'tarish qobiliyatini baholash usullari va poydevorlar bilan o'zaro ta'siri, turli muhandis geologik sharoitlarni nazarda tutib hisoblash, zamin va poydevorlarning turlari, iqtisodiy jihatdan samarali va texnik jihatdan asoslangan zamin va poydevorlar qurilmalari, zamin va poydevorlarni loyihalash bo'yicha nazariy amaliy bilimlarni uzviylik va uzluksizlikda o'rgatishdan iboratdir. Fan bo'yicha talabalarning bilim, ko'nikma va malakalariga quyidagi talablar qo'yiladi. Talaba gruntlar haqidagi asosiy ma'lumotlar, mustaqil ravishda qurilish maydonining muhandis geologik sharoitini to'g'ri baholash to'g'risida zamin va poydevorlarni loyihalashning umumiy omillari, zamin va poydevorlarni hisoblashning progressiv usullarini qo'llab, ularning qurilmalarini tanlash to'g'risida tasavvurga ega bo'lishi, poydevor turini zamin grunti xarakteristikasi asosida tanlashni bilishi va ulardan foydalana olishi, poydevorlarni mustahkamlash va rekonstruksiya qilish usullarini to'g'ri tanlash, poydevorlarni mustahkamlash va rekonstruksiya qilish usullarini to'g'ri tanlash ko'nikmalariga ega bo'lishi, qoziqli, ustunli va qobiqli chuqur joylashgan poydevorlarni hisoblash va loyihalash, elektron hisoblash mashinalaridan foydalanib, zamin va poydevorlarni hisoblash malakalariga ega bo'lishi lozimdir. Semestrlar bo'yicha o'quv yuklamasi quyidagi hajmda tuzilgan. Ya'ni 2-chi kursda 4-chi semestr bo'yicha umumiy yuklamamiz 129 soatni tashkil etadi. Bundan 64 soatimiz auditoriya soati, 32 soat ma'ruzada va 32 soatimiz
laboratoriya mashg'ulotlariga ajratilgan va qolgan 65 soatimiz mustaqil ta'limga ajratilgan soatdir. 3-chi kursda 5-chi semestrda o'qitiladi. Bunda 137 soat umumiy yuklamani tashkil qiladi. Auditoriya soatimiz 72 soat. Shundan 36 soat ma'ruza mashg'ulotlariga, 36 soati amaliy mashg'ulotlarga ajratilgan va 65 soatimiz mustaqil ta'limni tashkil qiladi. Shu bilan bir qatorda 3-chi kursda kurs loyihasi kiritilgan bo'lib, talabalar tomonidan kurs loyihasi bajariladi. Jami yuklamamiz 266 soatni tashkil qiladi. Shundan 136 soatimiz umumiy auditoriya soati hisoblanib, bundan 68 soatimiz ikkita semestr davomidagi ma'ruza mashg'ulotlariga ajratilgan soatlarimiz, 36 soatimiz amaliy mashg'ulotga ajratilgan soat va yana 32 soatimiz laboratoriya mashg'ulotlariga ajratilgan soatimizdir. Jami mustaqil ishlar 2 semestr davomida 130 soatni tashkil qiladi. Fanga oid adabiyotlar quyidagilardan iboratdir. Birinchidan, Breut, Geotechnical Engineering, Mexanika gruntov, Основания и фундаменты. İkinci, Rahmonov Usarqul, Gruntlar mexanikasi, o'quv qo'llanma. Üçüncü, Shermuhammedov, Rahmonov, Bino va inshootlar qurilishi, kasb ta'limi, transport inshootlari eksploatatsiyasi, bino va inshootlar qurilishi, temir yo'llar, transport inshootlarining eksploatatsiyasi, temir yo'llar, ta'lim yo'nalishlari, 3-chi bosqich, bakalavriat talabalari va professor o'qituvchilar uchun o'quv qo'llanma. 4-chi, Rahmonov Ismoilova, zamin va poydevorlar, amaliy mashg'ulotlar bo'yicha mashq va masalalar to'plami. 5-chi, Goldstein, Sarkov, Cherkasov, mexanika gruntov, основания и фундамент. 6. Rasulov, gruntlar mexanikasi, zamin va poydevorlar. E'tiboringiz uchun rahmat.